Assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilari. Bugun biz sizlar bilan Turkiyaning ichki reyslariga bilet olishni ko'rib chiqamiz. Unga Istanbuldan Antaliyaga bilet olish misol qilib ko'rib o'qamiz. Yana shu aviaservis servisidan foydalanamiz. aviaservis.uz. Xo'sh. Endi demak, hali oldingi safar videoda aytganimdek O'zbekistondan ham, Qozog'istondan ham reyslar asosan Istanbulga boradi. Keyin Istanbuldan ichki reyslar bo'yicha Turkiyaning boshqa shaharlariga bemalol borsa bo'ladi. Biletlarni ham shu aviaservisdan qidirganingizda va Istanbuldan Antaliyaga xo'sh, men 27 avgustni belgiladim. Demak, bugun o'zi 23 avgust. 4 kun vaqt bor. Bitta odamga narxlarni hozir ko'ramiz. Bitta ham shu ancha muncha kompaniyalardan, ya'ni kompaniyalar deganda shu aviakompaniyalar va chipta sotayotgan aviakassalardan taklifli beradi. Hop, bizda faqat 20% tanlab qo'yilgan. 20% ga uchadigan hamma reyslarniki belgilangan bu yerda. Birinchi o'rchirda hozir Pegasus chiqib kelyapti. Asosan pastgichdan qaraylik, ko'proq Pegasus, ya'ni Turkish Airlines bor ekan. Demak, Turkish Airlines ga 31 dollarga. Judayam yaxshi, lekin judayam yaxshi narx beribdi. Bunaqa narx men bir oycha oldim o'yin paytida unaqa narxi yo'q edi. Bitta Turkiyaning reyslarida sal ichki reyslarda boshchiroq rol bo'ladi. Borgan sari yaq narxi qimmatlashmaydi bizdagiga o'xshab, lekin endi samolyot ichi to'lgan to'lmaganiga qarab narxlarni ham tushirib tashlashadi ham. Demak, hozir biz Pegasus asosan arzon biletlar sotadigan aviakompaniya saytiga o'tamiz. Bu low coster hisoblanadi. Shu reysni mana ko'rib o'qamiz, ya'ni 27 avgustda orqaga qaytishi. Oldingi videoda aytgan edim, orqaga ham biletni olsanglar arzonroq tushadi deb, lekin bu imina Pegasusda bu hech qanaqangi rol o'ynamas ekan. Borishingiz, kelishingiz alohida olishingiz bo'ladi. Chunki hozir obratni tizim birinchi borish tanlaysiz, keyin qaytish tanlagan, bu yana baribir alohida tanlattiradi. Bu narx ta'sir qilmaydi. Demak, mana narxlar bir kunda mana qaraylar, necha har yarim soat 40 minut mashaqalarda uchiradi bu yerda reyslar. Narxlar ham hammasi har xil. Shu ma'lumotlarga juda ham e'tibor berurmanglar. Men shuni sizga aldanib qolib, bilet sal qimmatroq qo'ydim, deb samolyotda boshqa bilet qolmayotgan ekan deb o'ylab anaqman. Bu mashin narxidan shu bitta qoldi, to'rtta qoldi deb o'tgan ekan. Bundan keyingi narx bundan arzon ham bo'lishi mumkin. Hali vaqtingiz bo'lsa, men bitta samolyotdan uje bu oxirgi bilet ekan deb baddanib sal qimmatroq qo'ydim. Hozir shu riskni mana bugungi kunda bir ochi oldin olib qo'ydim, shoshilib. Hozir shu riskni 10 dollarga arzonroq chiqyapti shu bilet ham. Demak, mana kunlar bo'yicha xo'sh 34 dollardan bo'ldi. Mana bugun 23 chesla deb aytdim. 23 cheslani ko'rsagan mana shu kunni o'zi uchamasiz, shu 59, 46, 51 mana narxlarni ko'rasiz. Yemini borgan kuningiz ham topsangiz bo'ladi, qimmatroq bo'ladi, lekin 3-4 kun oldin arzonroq topsangiz bo'ladi. Bitta mana arzon bilet ko'rsatgani bilan 34 dollar, lekin ko'pi baribir 53-59 lar bitta. Bu yerda bilet olmoqchi bo'lsangiz, shu bir oycha oldindan kontrol qilish boshlangizdi. Taxminan siz 300 kerak bo'lgan vaqtdan necha kun, bir hafta
10 kun, 3 kun oldin taxminan mana shu narxlar tashib beradi. O'sha paytda mo'ljallab turib, biletni olsangiz, shunda sizga arzonroq tushadi. Arzonroq vaqtini qarab mo'ljallab, qaysi kun necha kun oldin narxlar tushib beryapti, shunga qarab turib, o'shanda bilet olishni tavsiya qilgan bo'laman. Mana shu ko'rasiz, zo'rlashgan sariz, yani narxlar qimmatlashadi. Bir oycha oldin juda ham qimmatroq bo'lib, o'n yedi bitta kurs tabiiy oshib ketib turmaydida. Shu bir kunni o'zida 2-3 xil narx ham bo'lishi mumkin. Bit bilan saytida shunaqangi programmani to'g'irlangan saytga mana shu chislaga talab ko'p bo'layotganini bilsa, o'shanga narxi ham oshirib ham qo'yaverarkanda. Mana shu bo'yicha. Agar mana Turkiyada yarim kechasi bo'ladigan payt bo'lsa, biz mana ertalab vaqtli turib 5-6 da kirib biletni qarasangiz, Turkiyada soat 3-4 bo'ladi. Kechqurun bo'ladi. Juda ham shu turkiyaliklar o'zi qaramayotgan bo'ladi hech bo'lmaganda. Nagruzka ham kamayadi. Shunda narx arzonroq bo'ladi. Peshillada уже kech payt 5-6 da qaraydigan bo'lsangiz, kunni qizigan payti rosa talab ko'p, saytda ko'p tekshirilayotgan bo'lsa, shu narx уже oshib qoladi yanada. Shunaqa bir kunda 2-3 xil mahalni kirib, shu arzonroq tushayotgan vaqtni qarab tanlab olaverasizlar. Endi biletni olish ko'rib chiqamiz. Kelinglar, ma'qul bilet qaysi deb belgilaymiz. Masalan, shuni olinglar. Istanbuldan 12'dan 10 minut o'tadi, Antaliyada 13:25 da qo'nar ekan. Shu biletni olamiz deylar. 3 xil tarif taklif qilyapti bizga. Low coaster deganda bagajam 15 kilo, qo'lga 8 kilo olish ruxsat beradi, bo'ldi. Boshqa hech qanaqangi ovqat, choy, hech narsa bermaydi. Keyingisi joy tanlash huquqini beradi. Ko'ros 6 dollar farq qotib etdi. Joy tanlash huquqini beradi. Bagajingiz 20 kilo bo'ladi. 8 kilo qo'lingizga narsa oladi. Ya'ni sendvich 3 xil, 4 xil sendvich sizga taklif qiladi. 3 xil, 4 xil sendvichdan o'ziga yoqqanini tanlab olasiz. Shu. Agar sizda bagajingiz 15 kilodan ko'p bo'ladigan bo'lsa, va buni ozgina farq qilib to'lib 6 dollar farqiga buni o'rganingiz yaxshi. Chunki bitta oshib ketgan har bir kiloingizga 5-6 dollardan etib to'lashingizga to'g'ri keladi. Yana bittasi bor, yana 3 dollar qimmatlashadi. Business Flex. Bitta joyi xohlagan tanlaysiz, oyog'ingiz bemalol cho'zib o'tirsa bo'ladigan joylarini ham tanlashingiz mumkin. Bittasi undan tashqari qolgan joyni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Shu oynani oldimi, oldinroqmi, orqaroqmi, o'zingizga qarab. I yana bitta преимуществосы biletingizni shtrafsiz almashtirishingiz mumkin boshqa kun, boshqa vaqt shunaqalarga. Kelinglar, hozir mana bu o'rtacha variantni qarab tekshirib olamiz. Demak, bitta biletni olish uchun ya'ni bizga taklif qilyapti, shtraflarsiz almashtirish huquqiga ega bo'lgan 3 dollarga deyapti. Uyering bo'lsa ketadigan paytimiz undan foydalanmasa bo'ladi. Agar ikkilanayotgan bo'lsanglar, yana 3 dollar qilib shtrafsiz almashtirish imkoniyatini qo'l kirgizib qo'ysanglar ham bo'ladi. Demak, 1 dollar 23 sentga narx qotirib qo'ygan deyapti. Hali aytdim, kuniga narx o'ynayapti deb, bittani 3 kunga 1 dollar 23 sent deyapti. 4 kunga 1 dollar 40 sent deyapti bitta. Bu narsa qaranglar. Boshqa zo'r vaqt olsangiz, bular yana o'zgaradi. 5 kun, 7 kun, 10 kun chiqyapti. Mana farqi ham agar vaqtliroq olsangiz biletni 6 dollarga emas 4 dollarga farq qilyapti. Keyin Flexga yana 2 dollarga. Bu ham narx har xil o'zgarar ekan shu vaqtiga qarab siz o'tgan paytingizga. Xo'sh, demak, endi biletni olish jarayonini o'tiramiz, qo'yanini ko'ramiz. Demak, familiya deb yozamiz o'zimizni. Familiyamizdan yozamiz. Demak, pasportdan tekshirib, harflarni hech qanaqa xato qilmasdan ismimizdan yozamiz. Iloji bo'lsa o'z katta harf deb yozganingiz yaxshi. Tug'ilgan paytimizda bo'lyapti. Taxminan bu yerda yozyapman. Eshitdinglar? Mujskoy. Grajdanin Turkiy. Yo'q, bizda
boshqa davlatnikimiz. Xo'sh, bitta yana bulbul programmaga ishtirok etsammidi, bitta ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz balla beradi sizga uchganingizga. Shu ballaringizni yana shu samolyotda biletlarga almashishingiz mumkin bo'ladi. Ro'yxatdan o'tsangiz davom etadi. Hozir biz yo'qib turamiz. Xo'sh, demak, kontaktdan ilan kirgizamiz. Bitta telefon nomer. O'zbekiston. Xo'sh. Bilet kirgizdi. Pochtamizni. Demak. Davlatimiz ham O'zbekistonimiz bizni. Demak, SMS olish xohlaysanmi deyapti. Demak, pul oladi deyapti bitta. Har bitta kirgan SMS kerak emas. Получить все наши особые предложения келе деп холасен деп. Бетте мына кыл холасыз белгилеп коюшуз мүмкүн. Энди давам этабыз биз азыр кызыктырмайды. Мана энди али айткандай жой таллаш. Деби передний место мына бесплатный деп. Ош. Койганлары место окна белгилеп койду деби. Qanaqa joyligi va ranglari bo'yicha shu seri ranglar shu joy tanlab bo'lingan shu bular band va xohlaganingizni mana bunaqasi belgilab chiqishingiz mumkin qaysi biri sizga ma'qul agar uchayotgan reysingiz va nomini qidirsangiz o'zizga ma'qulroq o'sha oynani oldiga ma'qulroq bo'ladiganlarni o'zingiz tanlashingiz mumkin bo'ladi. Bundan shu yerdan biz masalan bitta bilet joy tanladi deylu 10-chi F botda joyimiz o'rnini oldi. Keyingisi ovqat tanlaymiz. Demak, sendvich s kuritsi, sendvich iz italyanskogo ochiluchi. Sendvich iz italyanskoy vechini sirim kashar. Demak, ichida mana nimalari borlari to'liq yozyapti. Sendvich sirim bitta buni rasmiy yo'q ekan chu tuman nimalar borligini. Lyubiteli sirini astrolog dushman nimalar borligini yozyapti. O'ziga maqbul keladiganini tanlaysiz. Masalan, mana u turdist qilamiz. Bo'ldi, shu ketyapti. Keyingisi bitta shu bilet agar oldingisini tanlagan bo'lganingizda bitta razmerlarni o'zgartirishingiz mumkin. 5 dollarga ham 5 kilodan qo'shishingiz mumkin agar bagajingiz ko'p bo'lsa. Hozir endi haqiqatdan agar 5 kilo yana ko'proq bagajingiz bo'ladigan bo'lsa 5 dollar bitdan to'laganingiz ma'qul, 1 kilodangina bo'ladi. Har bir kilosi bo'lmasa 5-6 dollardan to'lashingiz to'g'ri keladi. Siz bu kerak emas. Demak, yana razvlechenialarmish. Kino, muzika, bir narsalar debdi. Hozir hamma qo'lda smartfon, bu narsa kerak bo'lmasa kerak. Demak, Flex. Qo'shkin deyapti yana. Neograniched chislo izmeneniya. Xohlaganingizcha o'zgartirishingiz mumkin ekan. Hech qanaqangi tanaqasiz. Shtraflasiz. To'lovga o'tamiz. Xo'sh, 49 dollar. Nima bilan qo'shib tashladi bizni? So'zdan nagrinch. Mana buni Flex ham qo'shyapmiz bizni. Agar bu kerak emas bo'lsa, orqaga yurib noto'g'ri tanlab qo'ygan bo'lsangiz orqaga qaytib yana boshidan to'g'irlab o'zgartirishingiz bo'ladi. Xo'sh, demak, nima предложение bor deyapti. Agar kodingiz bo'lsa, promo kodlaringiz qirg'iz turib
narxi ham tushishi mumkin bo'ladi. Agar подарочный карта bo'lsa, подарочный карта bukimni olgan bo'lsangiz to'lashingiz mumkin. Kreditni debitovi kartalar bo'yicha Union Pay orqali ham to'lasiz bo'lar ekan, demak. Bizni mana buni tanlaymiz, hali viza karta bizda oson bo'lgani uchun. Shu betda viza kartani nomerlari shu ismi familiya kartadagi srogi CVV kod. Shularni kirgiztirib bo'ldi, ko'pitni bosamiz. Bunda ham shu to'lov bo'lganingizdan keyin shu biletni, elektron biletingizni beradi. Shu elektron biletni saqlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda sizga tavsiya qilaman, birinchi ro'yxatdan o'tsangiz, birinchidan 3 kun reysingiz uchun ball beradi, bu yig'ilib boradi. 3-4 marta tursangiz, balki yana bitta 300 ga tekinga tushib qolar. И yana biletlaringizni kontrol qilib borsangiz bo'ladi, akkaunt qilib ochib qo'ysangiz. Shu sizlar bilan bugun ko'rmoqchi bo'lgan narsalarimiz shular edi. Savollar bo'lsa yozinglar, javob berish harakat qilaman hammasiga. Taningiz sog' bo'lsin. Ko'pdan ko'p sayohatlar chiqishlarini tilab qolaman. Eshitganingiz uchun rahmat.